Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My house kuzatib borayotganlar. Sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lgan joyimiz Shayxontohur tumanida joylashgan. Ориентир Кукча, Нуравшон ko'chasi, Шедевр restorani. Yana bitta Ориентири retro restorani. Yangi mahallada joylashgan 2,5 sotuvli karobka, 5 ta xonasi bor. 4 ta Uruvindan iborat. Mana mahallani ko'rinishi. Hovliga kirdik. 2,5 sotuv maydonga ega bo'lgan joy. Binoni umumiy kvadrati 440 kvadrat metr. Mana imoratni ko'rinishi, ko'rib turgan joyingizda mana darvozaxonadan bitta katta mashina sig'adi. Tashqaridagi hojatxona. Endi uy ichiga kiramiz. Kirganimizda chap tarafda zal tushgan. Zallar razmeri 8 ga 4.5. Ko'rib turgan joyingizda hol. Общий санузел. Бу гостевая спальняга мўльжалланган хона. Бу хона ошханага мўльжалланган. Demak, birinchi qavatda zal, gostevaya spalniya, oshxona, xol, общий санузел bo'ldi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 3 ta xona bor. Ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda o'ng tarafda zalga mo'ljallangan xona, buni spalni komnata qilib foydalansa ham bo'ladi. Mana kichkinagina balkonchasi bor. Yon atrofdagi mahallani ko'rsatish mumkin. Mana yana bitta xonaga mo'ljallangan joy, детская комната. Санузел bor. Bu xona ota-onalar uchun mo'ljallangan. Санузелga ham vihtlar tashalgan, buni ko'rib turgan joylarda mana kolonna tushgan joyda g'ish bilan yopib, санузел qilsa ham bo'ladi. Endi binoning eng tepa qismi manzaraga ko'tarilamiz. Mana manzaralarni ko'rinishi. Lombozning qalinligini ham ko'rsanglar bo'ladi. 15 sm lomboz qilingan. Yana bitta e'tiborli jihati plitalar bilan yopilgan. Eng tepa qismi tom rossiyski tunkalar bilan yopilgan. Demak, bu joyimiz Shayxontohur tumanida joylashgan. Ориентир Кукча, Нуравшон ko'chasi. Шедевр restorani, retro restoran yonma-yon tushgan.
Yangi mahalladagi 2.5 sotuv maydonga ega bo'lgan karobka holatidagi uy shu holatda sotiladi. Narxi boshlanish narxi 120 ming dollar, ozgina suvdalashadigan joyi bor. Bu joyga qiziqqanlar bo'lsa 99lik 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Mana ko'rib turgan joylardan ham podvolga tushsa bo'ladigan zinasi bor. Marhamat, bemalol telefon qilishingiz mumkin.